Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlarga navbatdagi New Classic mebelimizni qisqacha avzolarni qilib o'tamiz. Xudo xohlasa, narxlarni oxirida eshitamiz. Xo'p, shkafidan boshlaydigan bo'lsak, shkaflari полный фасадный qismi крашеный МДФ dan jihozlangan. Mana мужской tomoniga keladigan bo'lsak, dazmollangan kiyim shimlar uchun jihozlangan alohida tortmalarimiz bor. Tepalariga мужской kiyimlarni iladi. Eshiklari ham, oshiq moshinalari полный вакуумный sistemada 5 talik qilib ishlangan. Uni tortadigan mexanizm. Ruchkalarni ham temir, Xitoyda original ruchkalardan qo'yilgan. O'rta qismlari полка bilan jihozlangan, seyflari ham обязательно mavjud. Polning o'zi tortadigan mexanizm. Bu taraflari mana женский tarafga jihozlangan, uzun kiyimlarga yonida ro'mol iladiganlari ham bor. Oshiq moshinalari полностью вакуумный sistema. Trimoga keladigan bo'lsak, trimolarimiz ham o'ta необычный holatda ishlangan. Bo'ri 40 santimetrga, balandligi 180 santimetr bo'ladi. Ikkita g'alabon, ikkita eshik bilan jihozlangan. Mana ichki qismlarini ko'rishingiz mumkin, keng ishlangan. Полка lari ham bor. Полный вакуумный sistema. Tepa qismlarida ham mana tortmalari ham bor. Полный kelinchaklari, taqinchoqlari uchun jihozlangan. Фасадный qismlari полностью va крашеный МДФ. Shkafimiz размер i 240 santimetrga, balandligi 215 santimetr. 3 ga отдельный bo'linadi. Uyga olib kirib, olib chiqishga ham qulay. Спальный siga keladigan bo'lsak, o'zgacha склонный variantda ishlangan, bosh tomonlari мочалка dan jihozlangan, моющий material bilan qoplangan. Подсветка lari ham chuqur rangda almashadi. Тумбочка ning tortmalari ham полностью вакуумный sistemada. Matraslarga keladigan bo'lsak, 220 uzunasi, 170 santimetr eniga bo'ladi. Ikki tomonlamali Xitoy ortoped matras bilan jihozlangan, 3 yillik garantiyalarigacha bor. Taglarida mana 80 santimetrlik sondiqlarimiz ham bor, qishki, yozgi kiyimlar uchun. Xo'p, тумбочка ga to'g'ri bo'lgan размер imiz 290 joyga tushadi. Agarda bu tumbasi bilan sig'maydigan bo'lsa, отдельный boshqa joyga qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Ushbu mebelimiz agarda kimga kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mavjud. Установка miz faqat Qo'qon shahriga to'g'ri amal qiladi. Ushbu mebelimiz kimga kim qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqadi. Ushbu mebelimizning narxlari 9 million 800 ming so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка lari ichida, установка faqat Qo'qon shahriga to'g'ri amal qiladi. Trakka.